Salom gitara ishqibozlari, bu darsimda Lolaning Muhabbatim qo'shig'ini chalishni ko'rsatib beraman. Bu Lola repertuaridagi eng mashhur qo'shiqlardan biri desam mubolag'a bo'lmaydi. Darsimni tayyorlashda Nasib Abdulmanov yuborgan akkordlardan foydalandim. Buning uchun unga har doimgidek katta rahmat. Videoning tavsifida qo'shiqning matni bilan birgalikda akkordlarni ham yozib qoldiraman. Keling endi darsimizni boshlasak, qo'shiqni har doimgidek qismlarga bo'lib o'rganamiz. Birinchi qo'shiq davomida chalingan ohangni o'rganishdan boshlasak, bu ohang qo'shiqning kirishida va naqoratlardan keyin chalinadi. Kirishda uning soddaroq versiyasi chalinadi. Uni quyidagicha qilib chalamiz. Bu sodda qismi chalib bo'lganimizdan keyin murakkabroq qilib chalamiz shuni o'zini. Uni ikki xil chalamiz. Birinchisini quyidagicha qilib chalamiz. Bu birinchisi edi, ikkinchisida shuni o'zi faqat oxirida boshqacharoq notalarni chalamiz quyidagicha qilib. Shu bilan ohangni chalishni o'rganib bo'ldik. Endi qo'shiqda chalingan akkordlarni o'rganishdan boshlasak, birinchi naqorat akkordlarini o'rganamiz, sababi bu akkordlar kirishda ham chalinadi. Qo'shiqda boshdan oyoq faqatgina 4 tagina akkord chalingan, naqorat bilan kupletning farqi ularning ketma-ketligining o'zgarishidir. Keling endi demak naqorat akkordlarini o'rgansak, naqoratda quyidagi akkordlar chalingan. Demak naqoratning birinchi akkordi bu C minor, ya'ni do minor akkordi. So'ngra demak G sharp, ya'ni sol diyez akkordini chalamiz. Undan keyin A sharp, la diyez akkordi. Va 4-chi akkordimiz G minor, ya'ni sol minor akkordini chalamiz. Ushbu 4 tal akkordni naqoratda qayta-qayta chalaveramiz. Endi ritmini ko'rsatib bersam. Va hokazo. Endi kuplet akkordlarini o'rgansak, aynan shu akkordlar faqat ketma-ketligi biroz boshqacha. Uni quyidagicha qilib chalamiz. Demak, kupletning birinchi akkordi G sharp, ya'ni sol diyez akkordi. So'ngra A sharp, la diyez akkordi. 3-chi akkordimiz demak G minor, sol minor. Undan keyin C minor, ya'ni do minor akkordi. Demak, kuplet ritmi ham naqoratnikiga o'xshash, uni quyidagicha qilib chalamiz. Shu bilan qo'shiq akkordlarini boshdan oyoq o'rganib bo'ldik. Keyingi videoda ajoyib ovoz sohibasi bilan qo'shiqni boshdan oyoq ijro etib beramiz. Albatta videoni ko'ring. Darsim sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang va kanalimga yoziling. Rahmat e'tiboringiz uchun.